1800, 2000 sotilgan futbolkalar hammasi 1199 rublda. Mana shunaqa tepa спортивка larimiz, yubkalar 4500, 5000 sotilgan, do'stlar, 3300 dan, 3300 dan, 3300 dan, 3300 dan va turlari ko'p. 3000, 2800 dan sotilgan jinslarimiz, do'stlar, hozir скидка da hammasi 2299 rubldan, 2299 rubldan. Banan, широкий, oq, qora, короче, mana bunaqa широкий turba shimlarimiz ham bor. Do'stlar, 30, 40 xilga yaqin shim bor, расцветка si ham har xil, do'stlar, kelaverasizlar. 3500, 3300 sotilgan полкраска shimlarimiz 2400 rubldan, do'stlar, скидка da hozir. Bularni ham turi ko'p. Keyin finkalarimiz 2500 dan sotilgan. Do'stlar, bular 1999 rubl. 20 iyundan 1 iyulgacha Boja Marketda barcha tovarlarga, do'stlar, скидка ketyapti. Kelaverasizlar. Hamma narsamiz качественный Turkiya va Xitoy tovarlari, do'stlar. Adresimiz: Moskva metro, Volgogradskiy prospekt, 1 выход или navigatorga Boja Market deb yozsanglar ham.